Gece sensiz yatamam, seni baştan atamam. Alo, ha Zulpi? Dadasi puldan bering, men ham lo'nni botoks qilgizay. Iya, sen ham o'rdak bo'lmoqchimisan, Zulpi? Ha bo'ldi, erimni ishlarini barakasini bersin, halolidan bersin, haramidan bermasin bizga deb duo qilib o'tirgan, hoppa. Oltin qalaming soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lur. Assalomu alaykum ota. Yandex chaqiruvmidingiz? Biznes mashinam bu bolam, bir omonatim bordi. Shuni chova-chova egasiga yetkazib borsang degandim. Ota, agar konvert ichida pul bo'ladigan bo'lsa, ola olmayman. Voy, hammang pulni deb yuribsan, jonim bolam. Uni dingillatadiganing nech pul ko'rsatibdi? Xo'p, 67 ming bo'lar ekan ota. Sheriklaringdan ko'proq olib kelavergan. Ko'p gapirmasdan buni yuzda olginda, mana shu omonatni qisib egasiga yetkazib bergin, tushundingmi? Qani ilohi amin. Top tushishingga baraka bersin. Hozirgi boshingga tushgan mushkuling oson o'laversin. Amin Alloh. Qanaqa mushkul? Jinnimi bu? Pochta